Tabriklashinglar mumkin. Ota bo'ldim bugun. Farishtam keldi mani. Farishtam qizli bo'ldim. Allohga shukr. Biz oilada 3 o'g'ilmizda. Men eng kichkinasiman. Men opam eli singlim bo'lishini xohlardim, shuning uchun kelajakda farzandim bo'lsa birinchisi inshaalloh qiz bo'ladi dedim. Allohim o'zi chevardi. Shu anularim eshitgan ekanda. Qiz farzandli. Bu xursandchilikni tasvirlab bera olmayman. Tabriklashinglar mumkin. Tabriklashinglar mumkin. Hammaga rahmat tabriklar uchun. Huzur agar javob qaytara olmagan bo'lsa. Ertaga uzumga kelib hammasiga javob qaytaraman. So